moliyaviy xavfsizlikka chiqolmayotgan bir insonni aytaylik, ko'rganingizda unga qanaqangi maslahat bergan bo'lardingiz? Ya'ni xavfsizdan chiqib qolsa. Bu rosa kombinatsiya ko'pda. Aytaylik, qandaydir yordammi? Birinchi qarayirdim, u odam dangasami, dangasamasmi? Agar dangasa odam bo'lsa, birinchi aytadigan gapim, baraka topkur, dangasa bo'lma. Alloh taoloni o'zi aytgan, sandan harakat, mandan barakat degan bir yaxshi shunaqa qabiladagi yaxshi bir gaplar bor-da. Birinchi o'rinda dangasa bo'lma, baraka topkur derdim. Agar dangasa emas, hamma ishlarni jon jahdi bilan qilyapti-yu, lekin baribir yetisha olmayapti. Qiynalyapti. O'shani yo'lda ketyapti. Biz ham hal etmayman, millionerman, milliarderman demayman. O'sha yo'lda ketyapmiz, o'rganyapmiz ustozlarni ilmlaridan foydalanib, sabablarni hammasi Alloh taolo o'z yo'lini ko'rsatyapti. Agar hamma ishlarni qilayotgan bo'lsa-yu, o'xshamayotgan bo'lsa, endi bizani 15-20 yildagi holatimizda, oldingi, 15-20 yil oldingi. Sabablarni to'rqotgan bo'ladi. Halol haromlikda, adolatda, adolatsizlikda, mardlik, nomardlik, bilib-bilmay noto'g'ri ishlarni qilib qo'yotgan bo'lishi mumkin. Bilib-bilmay deganim, bilib turib ham, bilmasdan turib ham bo'lishi mumkin-da bu narsa. Hozir misol uchun men Islom moliyasi degan darsni o'qiyapman. Ustoz Abdumonning nomli o'rgatotdilar, zo'r darslar. Ani savdoda hatto halol bo'lib turib, ko'rim turgan shuncha yildan beri narsalar bu hatto harom bo'lib chiqyapti. Shuncha payt qilinayotgan ishda noto'g'ri qilinayotganini bilib qolganmiz-da hozir. Shu sabablari to'g'ri emas bo'lib qoldi. O'shanda sabablarni Xudo xolisa to'g'ri qilsak, bizga yo'l ochilib keturar ekan-da. Bizga eshikni ochib berar ekanlar. Shuning uchun aytardim, agar hamma ish qotgan bo'lsa-yu, lekin o'xshamayotgan bo'lsa, bu joyda sabablari cho'ta noto'g'ri derdim. Diniy, dunyoviy, biznes, oilaviy, hayotiy, xohlagancha sabab bo'lishi mumkin. Bu aynan marketing moliya sotuv haqida emas, bu hamma sabab bo'lishi mumkin. Nimani bilmayaptimi? Bilsin, ilmini oshirsin. U tomonlama ham, bu tomonlama ham. O'shanda sababni to'g'ri noto'g'ri qilishni o'rganadi. Va keyin qiladi. Ana endi shu ilmni qattan o'rganamasa, o'sha biznesni qilayotgan odamni oldiga shogirdga tushsin. Mani shogirdlikka olmaydi desa, unda tekinga ishlasin. Tekinga ishlasa oladi ham. Hamma doim olmaydi, ko'pchilik oladi. Toki biror nimaga qobiliyati bo'lmaguncha, o'rgan bo'lmaguncha, qo'lidan kelmaguncha tekinga xizmat qilsin. Tekinga xizmat qilsam, mani oilamni kim boqadi? Mani kim boqadi deyotganlar, unda hozircha oilani boqib turib, ishlab turib boshqa joyda kitob o'qing. Bepul darsliklar bo'lsa, videolar bo'lsa, o'shalarni o'rganing. O'sha yerdan ilmni oshirib olgan holda keyin boring. Nima o'rganishim mumkin desa, masalan, oddiy sotuv kitoblari chiqadi. Sotuvning qoidalari. O'sha kitoblarni o'rgansin. Kitoblarni o'rganib, ilmini o'rganib, men mana shu kitoblarni o'qiganman, o'rganganman, mana shuni praktika qilganman. Siz ishxonangizda shuni qo'llab ko'ring desin. Odatda bunga rozi bo'lishadi tadbirkorlar. O'sha yerdan sekin-sekin ilmini o'rganadi, boshqaruvni, biznesini. Va borayotganda agar u restoran biznesini ochmoqchi bo'layotgan bo'lsa, u mebel sexiga borib ishlamasin. Restoran biznesini ochmoqchi bo'lsa, restoranga borib ishlasin. Mebel ochmoqchi bo'lsa, mebelga borib ishlasin. Qaysi biznesni kelajakda ochmoqchi bo'lsa, aynan shu biznesga borsin. Asosiysi shijoatni to'xtatmasin. O'sha TikTokda chiqqan, agar siz biznes qilishni xohlayapsizmi, to'xtamang, gazini bosing deydigan shijoat bor-ku. Mahkam ishlasin. Xudo xolisa sabablarini to'g'ri qilib oldinga bossa, bu o'z natijasini beradi Xudo xolisa.